Voy, opas, bekor qildingizlar, shu uchrashuvga chiqib odam uchun. Oy, sen qattan ham bilarding. Men erkaklarni bitta qaraganda bilaman. Ko'p gapirma. Onda pochamni bilmagansiz. Ha, unda zreniyam past bo'lgan. Sen opangga gap qaytarma. Yo, sanam, menga o'xshab ustad qolingda yuring tashlab ketishini xolisanmi? O'zi yoshlar hayotni o'yinchoq qilib olgansizlar. Assalomu alaykum. Bir kam san kam deydi. Turdi, qatta keldi. İltimoslar yor o'ynab turing. Bizani hozir kuyovimiz kelish kerak. Ha, ayam aytgan qiz sizmi? Men qani bo'laman. Sen kuyovmisan? Bo'lmaydi. Bu ketishda bu san emas. Sen bunu tashlab ketasan. Men erkaklarni bitta qurganda bilaman. Yur oldinga tush. Ha, unda mayli. Tavba qildim. Aftini ko'rib qo'rqib ketdim. Ish qilib bo'lam shunga o'xshab qolmasin deb. O'g'ani, mashina kimniki? Meniki. Ha, mana shapti. Qani aka? Birinchi marta adashdim. Qanijon aka, siz o'qimishli insonsiz. Sizga menga o'xshagan hayotni ko'rgan qiz kerak. Sizga ortiqcha harakatga ham hojat yo'q. Hamma narsaga o'zimni harakatim bilan erishib qolayman.